Bismillahirrahmanirrahim. Akeler. Assalamu alaikum barchaga. Biz Rishtondan salom aytamiz jigarlar. Bugun chiqarilishi biz qaytadan Rishtondan boshladik jigarlar. Farg'ona viloyati Rishton tumanidan ko'pchilik biladi, taniydi Ulug'bek. Assalomu alaykum. Charchamasizmi? Sog' salomatlisiz. Rahmat aka. Xonadonlar tinchmi? Bugun chiqarilishga yakka yana. Ha, akajon, bugungi chiqarilishga ham yana bitta yakka otimiz bor. Ha. Aka, bir jonivor. Yaxshi ot, katta. Otlarning kuchligini olib kelishsiz. Ha, aka. Ko'rsaymasin. Rahmat akajon, rahmat. Buni bir beramizmi ma'lumotni? Beramiz, beramiz Islomjon. Qani o'zingiz bir boricha. Akajon, buni yoshidan boshlayman. Yoshi aka 10 yosh. 10 yosh. Bahorga 10 yosh. Bo'yi 1.73 ga o'lchab olish o'radi. 1.73. 73. Mashalloh. Aka, yeyish, ichish, yuvoshligi, tana jonini sog'ligi behijolat. Uloqlarda aka, mana shu o'zimizda rayonda 5ta 6ta uloqda men o'zim bu qadirdon akamni otlarida. Mahallada birga katta bo'lgan qadirdon akamizlar o'zlari aka davlat ishida ishlashadi. Masalan, chunki Lobejon shuni sen chiqarib bersang kelishdi, xo'p bo'ladi aka dedim. Aka, uloqlarni o'zim ko'rib kuzatib yurdim. Mana shu sudagi ukamiz ham aka 2 marta 3 marta taka bosdi katta uloqlarda. Boshqa polvonlar ham bosdi aka. O'rtada lekin aka o'zimizda rayonda 5-6 ta kichkina otlarni nomini oqlab yuribdi. Oldiga ishlab. Ishlatishyapti. Oldiga dangal. Ha, oldiga yaxshi ishlatishyapti aka. Kechagi 5 ariqda yaxshi uloq bo'ldi-yu. Ashatga ham borishdi, endi nasib masakan aka marra qilmabdi. Lekin polvonlar, yaxshi polvonlarni o'zlari galada ishlash zo'rim do'sim. Ha, aka kirdi chiqdi bexato. Ishonchliga? Ishonchli. Kelishadi aka. Mana shu uloqni sinab ko'rib, buni ham akamiz bilan kelishib, bar yog'ini Islomjon aka. Aka, jonivor. Ko'rib olib ketishaveradi. Polvon aka, polvon. Polvon narsa. Islomjon aka, bu ot aka mana mendan aqli peshlar bordi. Endi men o'zim aytaman, bir yil rostmana yeb shu ot to'lmagan deyman. Chunki bu otni akam olib kelgan paytlarini men bilaman-da. Ot aka saratonni yeb bo'lgandan keyin bu akamiz otni olgan. Unchalik qattiq boqilgan emas-da, lekin boqavurdi. Ha, boqavurdi. Lekin o'shanda ham aka zo'r ishlayapti jonivor. Endi buni aka haligi voha tomonlarda bochkaga to'ldirib qo'yib to'kma qilib boqishadi. Qani endi o'shanaqa qilib boqsa aka, bu ot xudo xolasa bir xirman ot bo'ladi-da. Jonivor ancha dadil ekan. Ha, katta narsa aka. Oyog'ini yengilligi ham zo'r. Qo'lida rossiyskiy borim deymana. Bor aka, jinday bor-a. Bor. Endi bu kattalikka, bu polvonlikka aka. Jonivor. Omi, Islomjon aka? Endi Rossiya desa odamlarimizni tushunchasi aka, ishlamaydi Vladimir. Faqat paypoliga kechadi. Rossiyada Budion dancha. Ha, aka yugurugidan. Yugurugidan. Ko'p odam Rossiya desiz, deydi-da. Lekin ana shu O'zbekistonda endi ism-masim aytishni keragi yo'q. Yaxshi otlar aka Rossiyada. Mana mana shu Samarqandda ixtiyor polvon minadigan Knyaz bor-ku aka. Shu otni Toylikda biz olib kelganmiz. Akamiz qadirdon sherigim bilan. Mana shu otam aka Urusda qoni bordi. Rossiyskiy. Ha, nechta mashinalarga sotib tashladi aka shu ot. Jonivor. Do'stim, yedishdilar zo'rmi? Yeb ichishi, odamga yaqinligi, yaqinligi zo'r aka mana. Yuvoshliklarini shu yerda ko'rsatib qo'y. Ke, oyog'ingni berchi. Mana, buni qarang aka. Hali kemasimdan ko'taryapti jonivor. Kech oyog'ingni berchi jonivor. Ke, ke. Mana. Xullas, oxirda zo'r ekan. Ya, yuvosh aka. Yuvosh, yeb ichishi. Behijolat tan aka, oyoqlarini ham bitta tortib qo'yingda. Haligina paypoq emasda bu. Yengil. Oyog'i yengilda. Ha, yugurik. Mana akalar. Aka, galada zardalari ham, borishlari, chiqishlari ham zo'r. Jonivor, yaqindan ko'rsangiz bilinar ekan kattaligi. Ha, katta narsa aka. Mana men yonida turaman aka. Meni bo'yim Islomjon aka 1.74. Mana aka. Ko'rsaymasin. Polvon aka. Endi mana etikdamanda hozir 1.80 ham borsam kerak hozirgi holat. Bitta yengilligini ko'ramizmi aka? Bo'ldi, dinki jonivor aka. Bitta qo'ygan uka. Jonivor bir ko'raylikcha. Katta otda chopsham boshqacha deb o'ylaydi. Aka, mazza, katta narsa mazza. Bir kun men mindimda bu akamiz bilan. Ye aka, usti ham shunaqa karabl aka. Polvon akami? Karabl aka. Jonivor, jonivor. Qochadi aka, qochadi jonivor. Ketar ekan. Qani bu yoqqa aka? Dakansa qo'yib yuborgandim aka shaqa. Jonivor. Oho. Katta odamga qochsa ham.
Favoritleri hem zor egen. Çoydu burada. 5-5 ke çapka attı burada. Favoritleri hem zor egen. Kösteymesin. Dostum. Böyle lakin. Kıynamak. Kıynamak. Bunu. El bop kalıp. Aka bunu. El kursan bu. Buldu. Akamız da aka. Şimdi kuruluşlarına pül kereyi yaptı. İçkere. Bınağa. Orta olarak koyu oramız. Yakşilik keken dostum. Yakşilik insan gibi verelik. Buldu aka. Cineminde ge karagan insan olmaz aka. Bunu 6000 dolar. Baha koyamaz. 6000 dolar. Ha. Kim buladı mı? Aka kamı var. Uloqqa kelishadi, sop ko'rishadi. Kelishadi, uloqqa solishadi. Ulug'bek endi pulini kelishtir degan joyda men xo'jayinni chaqirib shuni kelishtiraman aka. Kelishamiz. Men xaridor tomon, dangalay turaman. Aka ham ko'rishadi bu videoni. Men xaridor tomon. Bo'ldi do'stim. Aka, xohlasa yo'lida qilib beraman. Kelishtiramiz. Ha. Savdolashganda baraka. Albatta. Nomi nima deb qo'yamiz? Aka, ismi o'zi qaytadadir shirami bor-a buni, deb. Qaytada bor. Oldi emgagida ekan. Oldi ko'kragida mana. O'shanga yerisa aka Qirg'izistondan bu shiram bo'lib zo'yga chopilib yurilgan. Bizam aka aşı ismida qogiz. Shiram qoldi. Shiram ismi. Bo'ldi. Akalar. Xullas shiramni narxini Ulug'bek 6000 dollardan yana da tushirib berasiz. Tushirib beraman. Tushirib beramiz dedi. Yedishda sog'lomlik, akalar, yuvoshlik, tuyog'ining tozaligi bari-bari kafolat bo'ladi. Ekranda nomer bo'ladi akalarim Farg'ona viloyati Rishton tumani manzil. Muhim akalar uloqqa sof ko'riladi, yo'qsa pul sanaladi. To'ppa to'g'ri. Shunday. Qaytish yo'q. Yo'q, yo'q aka. Akalar biz chiqarilishga yaqin. Sezondamiz-ku. Sizlar bilan Kamina Islombek bo'ldi. Videodagi xato kamchilik uchun barchani uzr so'raymiz. Kelgusi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.